Sobir aka, yana ikkita fura tushirdingizmi, aka? 6 metrli. Shunaqa. Nechi pul, оптом mi? Оптом. Nechi pul qilib beramiz, aka? 255. Voy, aka, 5 dollar manikini qo'ymaysizmi? Yo'q. Voy, akalar, mana hech qanaqa qo'yib yurmaymiz, a. Mana 97 lik 420 07 82 nomerga telefon qilasizlar, Sobir akam kelasizlar. 6 metrli 100 ta, 200 ta bemalol xarid qilsanglar bo'ladi. Sifatlarini ko'rsataman. Akalar, вообще tiniq. Оптом da olasizlar. Donalabga ham, xudo xolasa, lekin donalabga ozgina qimmatroq chiqadi. Furaga narxini aytyapman, 255 dollar. Akalar, kelasizlar. Qancha, mana цилиндровка qancha kerak? Bu yoqda bor, 4 metrli bor, 6 metrlilar bor, 5 metr lekin hozircha yo'q. Uyilib yotibdi. Orqalarda ham mana bitta ko'ryapsizlarmi? Bu yoqda mana 12 lik, 10 lik nomerlar, 97 lik 420 07 82 telefon qilasizlar. Bosib, bosib olaverasizlar. Umuman muammo yo'q размер lardan, hammasidan bor. Qalin qalin deysizlarmi? Yupqa, ingichka, любой dan bor. Kelaverasizlar. Bosinglar, akalar, mana Sobir akam shu yerdalar. Toshkent baza.